Assalomu alaykum. Toshkent telekanali Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda ochiq muloqot turkumidagi ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Bugun studiyamizga Toshkent shahar bandlik bosh boshqarmasi mas'ullarini taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Demak, dasturimizni boshlaymiz. Bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlar ekranlarda namoyish etilayotgan 214 16 97 214 16 98 telefon raqamlari orqali bizga savol yo'llashlari mumkin. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi ochiq muloqot TV bot Telegram manzilimiz orqali ham o'z fikr mulohazalarini bildirishlari mumkin. Demak, dasturimiz avvalida aynan shu mavzuga bag'ishlangan lavha namoyish etib, so'ngra suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Aholining ish bilan ta'minlanish darajasi yildan yilga yaxshilanib borayotgani bor gap. Bugun biz bu yo'nalishda qanday ishlar amalga oshirilayotgani bilan tanishish maqsadida Ishga marhamat mono markaziga bordik. Toshkent shahridagi Ishga marhamat mono markazida 30 ga yaqin turli qisqa muddatda o'rgatiladigan kasb hunar kurslari va raqamli texnologiyalar kurslari ham tadbirkorlik asoslari va xorijiy tillar kurslari ham mavjud. Ayni paytda esa Toshkent shahridagi Ishga marhamat mono markazida 1000 dan ortiq band bo'lmagan aholi, xususan yoshlar va xotin-qizlarga qisqa muddatli kurslarimizda kasb hunar o'rgatilmoqda. Ularning aksariyati hududiy kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limlari tomonidan berilgan yo'llanmalar asosida bepul o'qitilmoqda. Bu borada bizga hududlarda hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, xotin-qizlar mahalladagi xotin-qizlar faollari yaqindan yordam berishmoqda va biz aynan mana shu band bo'lmagan aholiga qisqa muddatda kasb o'rgatib, ularni kasb hunarli bo'lishlariga yaqindan ko'mak berib kelmoqdamiz. Mono markazda faqatgina kasb hunarini o'rgatish bilan cheklanib qolmasdan, balki boshqa xizmat turlari ham faoliyat yo'liga qo'yilgan. Masalan, mono markazda bo'sh ish o'rinlarini taklif etish, zamonaviy kasb hunarlarini o'rgatish va psixologik xizmatlardan foydalanish, yagona migratsiya markazi orqali xorijga chiqib ishlash istagida bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun ko'niktiruvchi kurslarimiz ham, qolaversa Yaponiyada ishlash istagida bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun maxsus yapon tili kurslarimiz faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ayollar ham, erkaklar ham istalgan kasbida o'qishi mumkin. Yoshga doir cheklovlar qo'yilmagan. Maktabni tamomlagandan so'ng bir vaqtdan unumli foydalangan holda mono markazga kelib, bu yerda qisqa muddatli kursda kasb o'rganishlari mumkin. Mono markazda qisqa muddatli kurslarni tashkil etish jarayoni 70% amaliyot, 30% nazariy qismlardan iborat va haftada 5 kun, ya'ni dushanbadan jumagacha bo'lgan vaqt davomida 2 smenada va ixtiyoriy fuqarolarning ixtiyoriy roziligi asosida 3-chi smenada ham o'quv kurslari tashkil etiladi va biz yakuniy malaka imtihonini tashkil etib, o'quv kursi yakunida yakuniy malaka imtihoniga ish beruvchi tashkilotlardan ekspertlarni taklif etamiz. Ular imtihonda ham amaliy ham nazariy savollarga maksimal darajada javob bera olgan va yuqori ball to'plagan tenglovchi bitiruvchimizni nomzod sifatida o'zlariga ishga olib ketishlari uchun biz imkoniyat yaratib beramiz. Men o'zim elektrik bo'lib ishlardim. Bu yerga kelishdan maqsad bilmagan narsalarimni o'rganish uchun keldim. Ko'p narsalarni menga o'rgatishdi. Ustozlarimiz yaxshi, bir-biridan zo'r. Kerakli narsalarni, bilmagan narsalarimizni hammasini o'rgatishdi.